surasi. Qoriya surasini o'qiyotganini ko'rsa, qiyomatda uning namoyi amallaridagi savobi qiyomat tarozisidan og'ir kelishiga dalildir. Ya'ni yaxshi ishlarni qilishga intiladi va odamlarni aziz tutadi. Shu bilan videorolik o'z nihoyasiga yetdi. Video yoqqan bo'lsa, videoga like bo'lsin, kanalimizga obuna bo'ling. Keyingi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying. Video haqida fikrlaringizni kommentariyaga yozib qoldiring. Siz tushingizda nima ko'rdingiz? Nima ko'rganingizni kommentariyaga yozib qoldiring. Albatta videorolik qilib chiqarishga harakat qilaman. Siz bilan YouTube kanali Tush Tabiri kanali bo'ldi. Xayr, keyingi videoda ko'rishguncha.